Ayrim hududlardagi budjet tashkilotlari xodimlariga ustama to'lanadi. Assalomu alaykum aziz muxlis. Agarda bizning kanalimizdan mehmon bo'lsangiz, bizga obuna bo'lishni unutmang. Noqulay tabiiy iqlim sharoitida yashovchi ayrim xodimlarga ish stajidan kelib chiqib ustamalar to'lanadi. 8-aprel kuni hukumat qarori bilan tasdiqlangan Uchquduq, Zarafshon, Nurobod shaharlari va Konimix tumanlarining Zafarobod shaharchasidagi budjet tashkilotlari xodimlariga kompensatsiya xususiga ega bo'lgan ustama to'lash tartibi to'g'risidagi nizomga belgilangan. Nizom Uchquduq, Zarafshon, Nurobod shaharlari va Konimix tumani Zafarobod shaharchasidagi shaharlar budjet tashkilotlari xodimlarga kompensatsiya xususiga ega bo'lgan ustama to'lash tartibini belgilaydi. Shaharlardagi budjet tashkilotlari xodimlariga noqulay tabiiy iqlim sharoitida ishlaganlik uchun oylik ustama to'lovlariga budjet tashkilotlarida ishlagan ish stajidan kelib chiqib quyidagi miqdorlarda belgilandi. 3 yilgacha ish stajiga ega bo'lgan xodimlarga tarif stavkasining lavozim maoshining 0,25%, 3 yildan 5 yilgacha ish stajiga ega bo'lgan xodimlarga tarif stavkasining lavozim maoshining 0,5%, 5 yildan ortiq ish stajiga ega bo'lgan xodimlarga tarif stavkasining lavozim maoshining 0,75%. Oylik ustamani olish huquqi beruvchi ish stajiga quyidagilar kiritiladi. Shaharlardagi budjet tashkilotlarida xodimlarning ishlagan davri xodim haqiqatdan ishlamagan bo'lsa, lekin qonunchilikka asosan shaharlardagi budjet tashkilotlarida xodimning ish joyi, lavozimi saqlangan davri Navoiy kon-metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyati, Navoiy uran davlat korxonasi va Navoiy kon-metallurgiya kombinati jamg'armasi davlat muassasasi tizimidan O'zbekiston Respublikasi Maktabgacha va maktab ta'lim vazirligi tizimiga o'tkazilgan maktabgacha ta'lim tashkilotlari xodimlarining ushbu korxonalarda ishlagan davri deyiladi xabarda. Bu xabarni barcha yaqinlarimizga jo'natib qo'yamiz hamda videomiz ostida bir dona like tugmasini bosishni unutmaymiz.